O'zbekistonlik harbiylar 30-oktyabrdan 4-noyabrgacha Fransiya poytaxti Paris shahrida bo'lib o'tgan harbiy dzyudochilar o'rtasidagi jahon chempionatida ishtirok etishdi. Terma jamoamiz musobaqa yakunlari bo'yicha umumjamoa hisobida ilk bor birinchi o'rinni qo'lga kiritib, tarixiy natija qayd etishdi. Musobaqa tafsilotlari va harbiy sportchilarimizni kutib olish marosimi navbatdagi lavhamizda. Chempionatda dunyoning ko'plab mamlakatidan kuchli jamoalar ishtirok etdi. O'zbekiston Respublikasi Mudofa vazirligi harbiy dzyudochilari musobaqaga yuqori darajada tayyorgarlik ko'rganligini va g'alaba yo'lida mustahkam iroda ko'rsatib, umumjamoa hisobida faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. 4 ta oltin va 1 ta bronza medaliga egalik qilgan jamoamiz vakillari Toshkent xalqaro aeroportida tantanali ravishda kutib olindi. Marosimda Mudofa vazirligi mas'ul ofitserlari, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, harbiy xizmatchilar hamda ularning yaqinlari ishtirok etdi. So'z olganlar so'nggi yillarda mamlakatimizda sportning barcha turlarini yanada rivojlantirishga katta e'tibor qaratilayotganini e'tirof etishdi. Xalqaro maydonda qo'lga kiritilgan galdagi g'alaba esa islohotlarning amaliy natijasidir. Jahon chempionatida 100 kg vazifasida bugun 6 medal qo'lga kiritib keldim. Bundan juda ham xursandman. Xalqimizga, ota-onamizga, o'qituvchilarimizga minnatdorchilik bildiraman. Qo'llab-quvvatlab, duolar sababli shuncha yutuqlarga erishib yuribmiz. Vatanimizni shonini butundan ham kuchliroq himoya qilishligimizni sezib, yaxshi natijalar qaytdik. Albatta, murosasiz bahslar juda ham ko'p bo'ldi. Ayniqsa jamoaviy bahslarda juda ham kuchli va qizg'in bahslarga guvoh bo'ldingiz o'zingiz ham. To'g'risini aytsam, bu yerda yaxshi shug'ullangan sababli, u yerda raqiblarim menga unchalik kuchli nima berisha olmadi deb o'ylayman. Ham o'zimdagi tajriba, o'zimga bo'lgan ishonch menga juda ham katta yordam berdi. Albatta, har qanday yutuq zamirida katta mehnat va fidoilik yotadi. Harbiy sportchilarimiz ham o'tgan vaqt davomida Mudofa vazirligi sport markazida puxta tayyorgarlik ko'rishdi. Malakali murabbiylar ko'magida dzyudoning o'ziga xos sir-sinoatlarini chuqur o'zlashtirishdi. Bu Fransiyada kechgan bahslar davomida ham yaqqol namoyon bo'ldi. Shohsupaning yuqori pog'onasidan joy olishni maqsad qilgan har bir ishtirokchi imkoniyatini to'liq ishga soldi va dzyudo yo'nalishida dunyo armiyalarining harbiy xizmatchilari orasida tengsiz ekanliklari amalda isbotladi. Xususan ham yurtlarimiz yakkalik bahslarda Braziliya, Fransiya, Rossiya, Avstriya va Slovakiyalik dzyudochilarni ortda qoldirishgan bo'lsa, jamoaviy bahslarda Braziliya hamda Eron jamoalaridan ustun kelishdi. Harbiy xizmatchilarimiz Davlat Bobonov, Muzaffarbek To'raboyevlar, Diyora Keldiyorova hamda Dilshodjon Boratov o'z vazn toifalarida raqiblariga hech bir imkoniyatni qoldirmay, oltin medalga sazovor bo'lishdi. Shohruxxon Baxtiyorov esa bronza medal bilan yurtimizga qaytdi. Shunday qilib, harbiylar o'rtasidagi jahon chempionatida vakillarimiz jami 5 ta medalga egalik qilishdi. Shunday qilib, Mudofa vazirligi dzyudochilari jahon chempionatida umumjamoa hisobida birinchi o'rinni qo'lga kiritib, mamlakatimiz sport tarixiga yana bir muvaffaqiyatni yozib qo'yishdi.